Afg'oniston turklarining harbiy va siyosiy taniqli shaxsiyati Dagar General Muhammad Humayun Fawzi Italiyada vafot etdi. Biz o'zbek pedio jamoasi bo'lib, uning yaqinlari va oila a'zolariga tasalliyatimizni bildiramiz. Humayun Fawzi o'tgan yakshanba kuni 13 aprel Italiyada yurak kasalligi natijasida vafot etdi. Uning janozasi avval Istanbul, keyinchalik Kobulga olib borilib, tuproqqa topshirilishi aytiladi. General Humayun Fawzi umrining katta qismini mamlakat va tuprog'imizdan difo etish yo'lida xarjlab, Afg'oniston milliy urdu tashkilining ijod etilishiga katta sahmi bo'lgan 3 yulduzlik generallardan biri edi. Hayotulloning o'g'li Humayun Fawzi 1336 yili Foryo viloyatining Shirintagob tumanida tug'ilgan. 67 yoshida Italiyada vafot etdi. Humayun Fawzi quyosh 1357 yil Afg'oniston harbiy bilim yurtidan forig' bo'lib xizmatga boshlagan edi. U Afg'oniston milliy islomiy jumbish hizbining asoschilaridan bo'lib, yillarcha turli postlarda faoliyat qilgan va Afg'onistonda siyosiy hizblar qonuni tasvib etilganidan so'ng jumbish hizbidagi siyosiy vazifasidan istifoga chiqib, yalg'iz harbiy bo'limlarda faoliyat qilar edi. Humayun Fawzi 1369 yili Afg'oniston milliy mudofaa vazirligining o'rinbosari, Badaxshon hokimi va 1376 yili esa Foryob hokimi va harbiy kengash boshlig'i haysida ham faoliyat qilgandir. Jamhuriyat davrining so'nggi yillarida ham mudofaa vazirligining o'rinbosari va Foryob hokimligi lavozimida ishlagandir. Humayun Fawzi Afg'oniston hokimiyati toliblar nazoratiga o'tishi bilan boshlab Turkiya, keyinchalik Italiyaga qo'nim topgan edi. Humayun Fawzining vafoti Afg'onistonda katta bir yo'qotish haysida ta'riflanmoqda. Mamlakat bir qator siyosiy va harbiy shaxsiyatlari Fawzi vafoti munosabati bilan qayg'udoshlik payomlarini tarqatganlar. Afg'onistonni qutqarish uchun Milliy qarshilik kengashi o'z payomida General Humayun Fawzi harbiy havzada ta'lim olgan kadrlardan biri bo'lib, islomiy inqilob peruzligiga erishishi va keyinchalik milliy urdu ta'sis etilishiga katta naqsh o'ynaganini bildirgan. Afg'oniston milliy islomiy jumbish hizbining yetakchisi Marshal Abdurashid Do'stum ham o'z payomida General Humayun Fawzi siyosiy va harbiy kadrlardan biri bo'lib, uning vafoti katta bir yo'qotish bo'lgani ustida ta'kidlagandir. Ana shu kabi Afg'oniston sobiq jamhur raisi Hamid Karzai, ozodlik hizbi rahbari General Abdulmalik Shams, Muhammad Hanif Atmar, Muhammad Shokir Korigar kabi siyosiy shaxsiyatlar o'z qayg'udoshlik payomlarida ham Fawzining vafotini katta bir yo'qotish baholaganlar. Hurmatli tomoshabinlar, salom. Yuzma-yuz dasturiga xush kelibsiz. Men Jaylon Arsalon, dastur mehmoni mamlakat sobiq harbiy maqomlaridan bo'lmuş General Hayotulloh Fawzi janoblari bilan. General Sayib, dasturimizga xush kelibsiz. General Sayib, boshlab aytsangizki, General Humayun Fawzi, rahmatli General Humayun Fawzi qanday bir shaxsiyatga ega edi? A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu wastainu bis-sabri was-sala innallaha ma'as-sabirin. Men ruz yakshanbadan baqa shoyad vazimam yaxshiroq bo'lmasa, men katta bir himoyagarimizni, eng bir yaxshi bir shaxsiyatni qo'ldan berganimiz uchun hanuz ham shoyad girtikina motam o'g'amga biz va buncha ko'rishimga bilan Afg'oniston bir harbiy kuchlaridan eng katta bir 303 yulduzli generalini biza qo'ldan beramiz. Bir turk qavmi vobasta bo'lgan emas, meni bardon. Bir shaxsiyat edi-ki, basta Afg'oniston tamomli hammaga bir son raviyasi bor edi, eng bir munosib shaxs edi. O'sha uchun men avval bularni dunyodan ko'z yumganlarini oilalariga tasalliyat aytaman. Va undan ari tamomi turk tabor vatandoshlarimga, tildoshlarimga buni tasalliyat aytaman va yana ham harbiy kuchlar oilasiga eng bir katta bir oiladi. Bularga men tasalliyat aytamanki, hammasi yakshanba kundan bu tomon mendan taqriban tamom kishvarlardan tamos olib so'rab va qayg'udoshlarini ko'rsatganlari uchun hammasini men bir tasalliyat aytamanki,
dünyadan ko'z yumganlari bizlarga bir katta bir zoya edi. Aytganizday, General Saib Fauzi harbiy bir buyuk mansabga sohib bir odam bo'lgan ekan. Mana shu Fauzi qanday bo'lib katta mansablarga erishdi? Hatto Difo vazirligining muovini bo'lib faoliyat qildi. Men bir nizomiy shaklga avvalin bor ekan Fauzi bilan o'tirish qilding. Yoshli vaqtga edi so'radilarki, nima xohlaysan bo'lasan. Men aytdim, men bilmaymanki qaysi tomon kelsa. So'ra bir dostonda menga aytdilar, bayon qildilar. Men harbiy shonzay bordimu, harbiy pantun bordimu, forig' bo'ldimu, tobil oxira qo'mondoniy bulukdan to ma'muniyat uzra difogacha keldim. Har maydoni muharibaga bordim, yaqinlashdim, ko'rdi u janjallarni. O'sha yerga menga bir angiza topildi ki, men ham boy bir nizomi bo'lsin. Va ulardan xohlanib ki, men ham bir nizomga kelsam. Va ularni shaxsiyatlarini men shu tilimga bayon qilolmasam, mehribonliklarini, yaxshi xulqlarini, eng bir yaxshi axloqqa ega edilar. Ya'ni voqean bir axloqi ular bor edi. Har kim oldiga borsa, ya'ni ular bilan tez bir do'st bo'lib qolardilar. Har kim bo'lsa. Va ko'p bir nimaga edi. O'sha joygalari men bardoshimcha ko'proq bo'laga vaqt berdiki, bu muqomga yetib boradilar. Va yana bir mavzu degan bor ediki, masalan Afg'oniston bir nizom demokrasiga qarab bordi. Ularga ham hammaga bir huquq ega bo'ladilar. Va turk tabarlarining ham eng kadrlari harbiy kuchlardan kimlar boyat borsa edi o'zaro difoga yo boshqa mansablarga yo o'zaro daxla bor edi yo riyosat amniyati milliy ularga ham boyat har kimda sami ma'lum edi. O'sha uchun berga biza eng yaxshi kadrlarimizni boyat ma'rifa qilsa edilar. O'sha tomondan har kim bo'lsa edi. Avvalin qadamiki Afg'onistonga 1384 yil meni bardoshimcha shu ediki Fauzi Soyib 21 nafar qadamali o'zaro difoniki vaziri defosidan muavvinlari bo'laki tayin bo'ladi. Shu qatti tayin bo'lib va Afg'oniston o'zaro difoni ta'limu tarbiya va ta'limot personal o'rinbosariga hukmrajamli bilan tayin bo'ladilar. Endi buni asosiy sabablari nima ediki bu buncha maqomga sahib chiqdi yo bu mansabni egalladi? Sizlar shoyat bu ijtimoiy rasmlarni ham ko'proq ko'rgan bo'lsanglar. Fauzi har bir kadrlar, har janrollar, har katta yoshlar ham shoyat bir qayg'udoshlik ko'rsatib, bir riyod qilgandiki, bir qanday bir shaxsiyatlarga ega edi. Bir shaxsiki vaqtiki talosh qiladi, zahmat chekadi, o'qiydi, u arkonarli muqomiga erishadi va ilm, donish, daroyati va o'sha sabab bo'ladiki, bu odam bu mavqifga erishadi. Ya'ni o'sha bardoshki bizaga ko'proq nima bo'ladi? Bir kadrsozlik shuni aytadi. Ya'ni har kimki o'zini tuzatadi bilimidan, donishidan, o'qishidan va raftor kirdorlaridan mavqifga yetishib boradi. Hatto imkoni bor ediki shoyat bayis vazir difom tayin bo'lsa. Ammo mutaassifona ba'zi mushkulot siyosiy bor edi Afg'onistonga. O'sha uchun o'sha mavqifga ega bo'lolmadi. Harbiy faoliyatlaridan aytib bersangiz, Pavdusepti. Fauzi men tanishimcha vaziri defoni o'rinbosari bo'lgandan nari ko'raman. Ko'proq birgalarga edi eng yaqin chun bir oila bir qariya bir joydan bo'lamiz hamma biz va menga ko'p bir yaxshi shaxsiyat ularni harbiy faoliyatlari ko'p edi ya'ni haddan ko'p vaqtiki ya'ni bunda bir narsa ko'ramizki zamonaki Afg'onistonda har nuqtasiga bir jang bo'ladi vazir defo tasmin olib bir ayat bo'yi ketsa edi ya'ni qitotlardan jo'stomlardan ko'rmoq kerak va hamisha Fauzi berga peshqadam edilar ki boyut borsalar edi. Ko'proq, ya'ni o'zlari bir piyodachi edilar, ko'p xohlaydi harbiyga ishtirok qilsalar edi meni bardoshimcha va o'sha daroyatiga qaraydilar, kelimlariga qarab to'xtaydi va ko'proq o'sha muqaddama xati jangga ham bor edilar. Ilgaridan soni arziyobi qilinglar, past qaytib keladilar. Ya'ni qo'rqish ko'zlariga yo'q edi. Bir shaxsi bo jur'at, bo matonat, bir qavi shaxs edilar. Hamisha. Ya'ni harbiy to'qnashuvlarga ham huzurlari bor ekan. Maydonda qanday idora qiladilar? Savqi idoralari qanday edi? Bu savol rahbarlikka qaraydi. Bir shaxs qanday qo'mondani qo'liga oladi. Va bir shaxsiki daroyati bo'lsa, soyaga kirgandek qo'mondani ojil qo'liga oladi. Fauzi o'sha bilimlaridan, mutolaalaridan, o'qiganlaridan ko'proq borsa hamma qo'mondaga quloq soladi va bir shakli bir tim ishlaydilar va hamisha savol ko'p peshtoz bo'ladilar.
Bir o'zbekni Afg'onistonning muhim idoralarida mansab olishi yo ishlashi qanchalik oson deb tushunasiz? Xususan harbiy bo'limlarda. Men fikr qilaman ko'p qiyin bo'lsa deyman va o'sha sharoitiga o'tgan sharoitga ko'p qiyin dedi. Borishga u mavqifga yetishmoqqa ko'p bir mushkul mavzu ko'zimga Biroz ko'rinyapti. ochiqlasangiz, qanday mushkuldi? Nima sabablar bor? Nima mamoniyatlar bor? Xo'p, ba'zi ma'muriyatlar ko'proq ko'raydi holatlarni, shu sizlarni ko'proq xabar Endi bo'lsanglar. siz o'sha idoralarga amalan Va ishlagansiz. men Fauzi Soyib bu mavqifga borishini aytmoqchiman sizga. Ya'ni rahmatli Fauzi Soyib bir jenerali sitori Afg'oniston vaqtiki Mo'un vazir defo tayin bo'ladilar. Avvalin hukmronlar Jamurgaki Karzay janoblarini hukmlarini ham bo'la tayin bo'ladi. Bularni o'sha sobiqa rutbasini e'lon qiladi ki bir jenerali, bir ilgili sitori. O'zlari boradi bir uch sitorali bastga. Ammo sobiqa ya'ni doktor Najibni vaqtidagi rutbasini ham bularga farmon rutba beradi. Bular darolik junbishni vaqtiga o'zlari uch sitora bir jenerali. Hatto o'sha rutbalariga ham ba'zi vaqtlar mardumlar nima qilolmadilar. Ya'ni tahammul qilolmaydiki ki o'sha sobiqa rutbasini boy buzar nima qilsa e'lon qilsa. Va o'sha daroyatlari manku bu odam bor edi. O'sha mavqifga ham bordilar. Yana ham dobora bular qaytib o'sha tog' sitora jenerallikni hukmgacha oldilar past boshqa. Ilmlarim ham, daroyatlarim ham. Minbardoshimcha turk taborlarga ko'p mushkul edi ki bu mavqiflarga borsalar. Va Fazlul Soy vaqtida Uzrat Difoga o'sha mavqifga bordilar. Sizlar bovar qilinglar ki Uzrat Difoga bizlarda taqriban 25 to 30 qatna jenerallarimiz bor edi rahbariy shaklda. Zamon ki Fazlul Soy Uzratdan ketdilar viloyatga, Foryob viloyatiga. Bizni hamma kadrlarimizni qo'ldan berdik kattakonlarimizni. Hatto Uzrat Difoni qarorgohiga bir nafar yo'q edi o'zbaklardan, turk tabolardan. Topmaydisizlar. Ya'ni shu yerga ma'lum bo'ladiki bu mushkul ekan bizaga borish. Xo'p, yana savolimga qaytaman. Nima mamoniyatlar bois o'zbeklar bu yuqori maqomlarga erisha olmay, bu idoralarga ishga olinmaydi va bu Fauzi Seyf ham vazir bo'ladi degan mishmishlar bor edi o'sha zamon. Bu gaplar qayerdan mansha oladi? Biroz ochiqlasangiz. Fauzi Soyib tariflari ko'proq shoyd bo'lsalar, men agar bu masalaga sizga javob bersam, o'sha vaziyat siyosiy Afg'oniston va biza asli demokrasini va asli shoysalorlikni biz Afg'onistonga tamsil qilolmaydik bu shakli durust bor edi mamonatlar shoyd biza. Men aytmayman ki men boshqa xudo xohlasa boshqa qavmlarga bir tavin qilsam yo bir yomon gap aytsam, vale mamoniyat ko'p bo'ladi, irtiqo bermaydilar, qo'ymaydilar. Ammo ba'zi mushkulotlar ko'proq bo'ladi. Ya'ni siyosiy shaklga o'sha rahbariy, ya'ni Afg'onistonda rahbarlik sifatiga ko'p vaqtlar qo'rqadilar. Ya'ni bu Qavmiy odam agar ziddiyatlar bois deysiz. shu boislar bo'ladi, qo'rqadi. Va Yo'q. men biza va ko'p vaqtlar bunga tavaqqumiz bor edi ki Fauzi Soyib yo lider siz Afg'oniston bo'ladi yo vazir defo Afg'oniston bo'ladi. Ko'proq shu sanaga. Va hatto imkoni ham ko'p edi. Vale, mutaassifona yana shu masalalar siyosiga va yana til hisobiga ba'zi mushkulotlar topiladi. Keling, Fauzi Sohibdan aytib keldiz. Humoyun Fauzi Jamhuriyat zamonida Afg'oniston milliy ordusining ijodiga qanchalik naqshi bor edi yo qanchalik rol o'ynadi milliy urdu tashkil etilishi, o'rtaga kelishi uchun? Men ilgari sizga aytdimki rahmatli jenerol Sayf Fauzi vaqtiki Afg'oniston vaziri dafa o'rinbosarlari tayin bo'ladi. Qaysi boshga tayin bo'ladi? Ta'limot personal ma'muriyatiga boradilar. Ya'ni boy urduni bunyodidan ijodiga tamomisiga boy Fauzi tamomi polislarni tuzatsa, buni ijod qilsa va naqshlari men fikr qilamanki 90% ko'proq edi. Fauzi'ni yaqinlaridan yaqindan taniysiz, ular bilan aloqangiz bo'lgan. Ayting, u odam atrofidagi ma'murlar va askarlar bilan qanday raviya qilar edi? Men shu lahza iztirobgaman, ba'zi vaqtlar yuragim qon bo'ladi. Hamishaki men ham daftariga borib to'xtadim, bir maysa askar salom urib borsam ham otajon keldingmi deydi. Ya'ni bir insonniki xushxulq, bir insoni ya'ni qo'lintaydakini yaxshi ko'r ekan,
va birgasiga o'tirib non yekan, bir tasdan birgasiga o'tirib choy ichgan shaxsiyatlardan edi. Unga sarboz bo'lsin edi, yo bodigard bo'lsin edi, yovar bo'lsin edi, yo ronindasi bo'lsin edi, qaysi mushkul yo'q edi. Hammasidan bir raviyaga ketdi. Ya'ni bir shakli do'stona, bir rafiq shakliga hammasini hamkor edi. Ya'ni hammasini fikr qilaydi hamkor biz. Va men bir misolini sizga aytaman, qaysi bir mavzudan. Zamonaki bizlarda bir kadrlarimiz tojik qavmlardan, Amerikadan arkonarli olib keladi. Tojik qavmlardandi. O'zaro difoga bu shaxs arkonar maydonga qoladi, tayinot topolmaydi. Riyosat uprosini o'zaro difoga bir bas bo dagarmanlik bas. Ki boy uni yo turkman qavmi bizga bersa, turk tavorlarni hammasiga har qaysi bo'lsa. Valik vaqtiki mutolaa bo'ladi, rahbarlikka o'tiradi, raisi o'sha davra raisi bo'ldi, tayinot o'zaro difoda. So'ray o'qiydilarki arkona har bir medal sitora u qavi nima bilan kelibdi. Tojikdi o'zi. Aytadi sho'rga shu bas bo deydi. Unga tayin qilgan shu bas kerak. Vaqtiki kadr ketibdi, bu 3 yil yo 2 yil borib Amerikaga zamat tartib arkonarlini olib keldi. Bu qanday bundan istifoda qilish kerak bu chavku. Ya'ni men bunda bir bardosh qilyapman ki daftarga borsangiz siz har qavmni topadingiz. Ya'ni turktavor oldiga edi, pashtun oldiga edi, tojik oldiga edi, hazora oldiga edi. Ammo ko'proq ham uzat defoni boshqa muammolari ham bor edi uning bosarlari. Bir qam shubalarga borsangiz alifdan yotosigacha bitta bo'ladi. Ammo Fawzi sohibni shubalari bir boshqa shaklga edi. Ya'ni Afg'onistonni tamom gullardan oldiga bor edi. Bunda bir shaxsiyat. Bu suhbatlarizdan u odamda bir milliy odam bo'lganini ochiqlaydi. Negadir rahmatli buncha nizomiy tajribaga ega ekan sobiq hukumat uni mulki bir idoraga ya'ni Foryob hokimi etib tayinladi. Foryob hokimiyat maqomini berdi. Xo'p, Fawzi ya'ni guzashtaga keyinga qarab borsak bir davri degan Badaxshonga hokimiyat qilganlari Mardunda xostimini. O'sha sababdan Foryobda ba'zi mushkulotlari ko'proq edi. Siz ko'rsangiz ya'ni uch to'rt tarafdan janglar, janjallar shu guruhki fe'lan Afg'onistonga hokimdi. Bor edi mushkulotlar. Vale, Fawzi sohib tebardiki shularni yaxshi mudiriyat qilsalar. Va nizomdan ketishi ham ko'proq shu mavzu edi. Ammo bir mavzu Qanday degan mudiriyat qiloldimi? yaxshi mudiriyat qilaldi, mutasfona bir tezot qo'ymadilar degan ishlagani qo'ymadilar tuzuk shaklida. Kim qo'ymadi? Xo'p, uni ko'proq siz ham bilasiz, kim qo'ymagan shu odamni biladi. Yo'q, men bilganim bo'lga o'nimli emas. Siz bilganingizni ayting. Xo'p, mamonilar ko'proq edi. Kimlar Ko'proq tarafdan? mamonilar bor edi. Kimlar Ya'ni shu mamoniyat rahbariy qiladi? Afg'onistondan mavonilar ko'proq edi. Xo'p, masalan ba'zi siyosilar uning vafotini katta zoya dedi hozirgi zamonda. Shu hozir uni o'rnini to'ldirish mumkinmi? Men fikr qilmaymanki, Fawzi sohibni boshqa ona tug'sa u dunyoga ketirsa u katta bo'lsin. Hech kim o'rnini to'ldirolmaydi. Umon Fawzi rahmatli keldilar va ketdilar. Joyini bitta to'ldirolmaydi. Va shunga qarab siz ko'rsangizki, tamomi janrollar Afg'oniston. O'zaro difoni bor yo'q kadrlari, bor yo'q harbiy kuchlari bugun Fawzi sohibga qayg'udoshlik ko'rsatdi. Fawzi sohibni shaxsiy hayotidan aysangiz, qanday bir shaxsiyat hayotlari bor edi? Ko'p bir ijtimoiy shaxs edilar. Har do'stiga da'vat qilsalar bor edilar. Ko'p vaqtlar aytadi Husayn Movun vazir defosan, qayerga ketasiz, mushkulot bor. Aytadi meni do'stim aytdi. Men bormasam xunojvonlik bo'lar. Ya'ni ko'p bir rafiq edi do'stona shaklga hayot ijtimoiylariga har marosim bo'lsin, har mahfil bo'lsin, vaqtiki do'stlar xabar beredi yo o'zlari bor edilar ko'proq. Va bir shaxsiki hamisha ochilgan edilar. Klub tog'da edilar. Va uylariga borgan pillar biz ham ko'rib biz. Yo ba'zi vaqt bizlar shu mahfillarga qatnashgan pillar biz hollariga o'tsak ko'rdikki bir shakli ijtimoiy hech fikr qilmaydiki bir mansabdor muncha bir mehribon xushxulq bo'lsalar. Uchun biz ham nizomiy degan shu ta'sirot nizomi bo'ladi. Ayting nizomi bo'lsa qat'iyati ko'p yaxshi bo'lsa yo jiddiyati bo'lsa. So'ra ko'rdik yo Fawzi sohib bir shaxsiki milliy garovdi. Bir shaxsiki am nizomni yaxshi idora qiladi. Am ijtimoga bir yaxshi shaxsiki yaxshi mudiriyat. Ya'ni xonavodasiga ko'p mehribon edi. Siz bovar qilingki Shafiqjon u Tavfiqjon o'g'illaridir.
bularmunam o'g'il ota bola emas edilar, ko'p rafiq ko'rilardilar, ko'rgan palar, ya'ni do'stona edi birgalari. Hech kim bovar qilmaydiki bular ota o'g'il bo'lsalar, shuncha bir rafiq. Fawzi Saib oilasidan nizomiy bo'limga birontani nima omoda qilganmi, yetishtirganmi? Meni bardoshimcha Faryobdan ko'p turk tovarlarni kadrlarni tayin qilgan va omoda qilgandiki, bugun har qaysi har joyga ovoradi, nizom suqutdan nari qolgan. Ya'ni Fawzi Saib bir oilalarga qaragani yo'q, men o'z oilamdan o'zimda o'g'lim ma'un vazirda bo'lsin, o'zimda Xorzodan birodarzodam yunog'abachalarim, yo'q u gap emas edi. Unga basta turk tovarlari, yo'q basta Afg'onistonda xalqi. Hammasi bir dedi ki, boy bo'la shu javonlar kadrni tayin bo'lsalar va joygalariga yetishsalar. Endi siz faoliyatda Avlodlaridan ko'rgansiz. shu bahsga faoliyat qilayotgan oila a'zolaridan bormi? Ya'ni shu bahsga Shafiqjon, faoliyat qilishni xohlagan yo shu bahsni istagan katta o'g'illari qilayotgan. Shafiqjon Fawzi ho bir nizom edi, rutbasi ham jagran. Biz umid qilamiz qaysi sotasini joyini to'ldirsalar. İnşallah. Afg'oniston hukumati davridagi nizomiy askarlar bugun yurt ichi yo yurt dışiga ovora bir shaklda hayot kechirmoqda. Bularni vaziyatini qandoq deb tushunasiz? Sizni bu bularni hayotidan qancha ma'lumotingiz bor? Ular qanday bir sharoitga yashab kelmoqda hozir? Mutaassifona men taqriban shoyd bir 500 yosh jovon afsarlarim bilan irtibotga bo'lsam, kadrlardir har qaysi. Hammasini vaziyatlari bir rikqatbor vaziyatga. Xo'p, musofir bo'lganlar, oilalaridan uzoq bo'lganlar va biron vaqt qo'rqish ham ko'zga bo'ladi, borolmaydilar mutaassifona. Xo'p, Fawzi Saib taqriban 2018-19 yilga taqaud qildilar. Urdudan ketdilar shunda bir shaklga, ya'ni qaysi bir nimasi yo'q edi, bir shakli bir fardi mulki edi, bir shaxsiki mauni vazir defolidan so'rab maqom viloyatga ketdilar. Ular rahmatlilar joy oladi, ammo mutaassifona bu yosh afsarlarimiz kimin irtibotim bor, bularni cholishlari ham ko'p, nevaralari ham ko'p, ko'rgan bo'lsalar shu bulti ko'zlariga yo'q, ba'zan qo'rqishlar ko'zlariga bor. Ya'ni men bir istagim shuki, agar hokimi fe'li Afg'oniston ham o'sha bir asli shoystalikni ko'rsatsa, bulardan ko'p yaxshi istifoda bo'ladi. Mutaassifona undoq bo'lmadi. Siz yillardir sobiq hukumat chavkotida nizomiy bo'limlarga faoliyat qilgandiz. Negadir defoi, amniyati va istixboroti idoralarda Afg'oniston turklarining soni oz bo'lgan. Xo'p, men shu boraga peshqadam bo'lgan yosh afsarlardan edim o'sha davr. Bir tezod turkda bor afsarlarim ham yig'ilish qildik, suhbat qildik, ketidan tahdid ham bo'ldik joyga qarab. Va negaki bizlarni kadrlarimiz o'zaro defodan taqovut qiladi yo boshqa idoralarga ketadi, undaga nima ishga past bir tuktavor bormaydi. Ko'p bunga mubaraza qildik, mutaassifona siz bizni bir teshitmaydi va hatto o'sha qadar tahdid ham bo'ladiki, sizlarga bu gap ijoza emaski bir joyga yig'ishsizlar. Men ko'p katta kishilarni, buzrvorlarni hammasini ko'rib o'tdimman. Hech vakil qolmadi, hatto raisi parlamondan Kog'o Ibroyim edilar, Ibroyim janoblari, va o'shandoq kelayotgan bor yoqlarini biza ko'rishib o'tib, biz ham bir narsa qilolmadik. Hozir Afg'onistonda nizomiy ahvolini qaysi ko'zga ko'rasiz? Xo'p, men Afg'onistonni ichiga emasmanki, ko'rgan bo'lsam bunda bir tahlil qilsamki nimaga bor, ammo bunda eshitaman. Xo'p, bir tezod ya'ni davriy jamiyatdan fikrlanaman, shu davraga turda ko'proq ko'riladi nizomga. Siz bilan musoibaga hozir bo'lib suhbat qilganingiz uchun tashakkur. Va Fayzusoyibni yaqinlaridan bo'lganingiz uchun bosh sog'lig'iniz tilaymiz sizga. Rahmat qatnashganingiz uchun. Rahmat. Sog'a salomat bo'linglar. Ko'p xush bo'ldim. Men hozir ham hech agar men ariflarim, suhbatlarim parokandam bo'lsa, Allohingizdan huzur tilayman. Yo'q, hech qanaqa. Hozirgacha o'zimni tutalganim yo'qmanki, bir motamga ega bo'lib qolganday bir shaxsman. Shu yerga o'tirib biz o'zimizni yo'qotganmiz, keyin bir katta himoyamizni, bir eng kadrimizni, bir milliy shaxsiyatimizni qo'ldan berganimiz uchun. Yanada bizlar bilan huzur topganingiz uchun sizdan minnatdormiz. Tamoshabinlar, bugungi dasturimiz
Ana şundan ibaret idi. Yana görüşkünçe xayir sağ olun. Uzbek video dasturlarını ve safhalarını takip edip dinlep tamaşa. Xayir, bardan.